Man yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimi? Yana o'zingiz chiroyli bo'lib, ozib, a? Voy voy, ko'ylaklarni bir reklamalar qilasiz, ey, biram o'zingizga yarashadi. Unday bunday aktrisa ham yoningizda hech narsa qilolmay qoladi. Xohlagan libosingizni tanlab beraman, hammasi sizga chiroyli turadi. Siz yaxshilarni reklama qilyapsiz, ular menga to'g'ri kelmaydi deyman, ozgina semirdim. Yo'q, opajon, hammasidan razmerlaringiz bor. Xohlasangiz birma bir kiyib ko'ramiz. Mana sizga zo'r, rosa yarashadi o'zizga, ko'z tegmasin. Bo'lmasa man endi ozgina to'lishdim, o'zimni razmerimni topib berasiz. Shundoq to'lishsangiz ham Xo'p. chiroylisiz. Wow. Voy, o'zim o'rgilay, siz mandan ham chiroylisiz. Qani, jonim Umringiz sog' bo'lib, uzoq bo'lsin. chiroyli bo'lib yuring. Mana shunaqa davralarda har doim sizni ko'rishni xohlayman. Rahmat. Shundoq mehrli, ko'zingizdan nur yog'ilib turadi, opajonim. Sizda ham. Lekin do'koninglar yana ham ana ko'payibdi, a? Oldin kelganimda bunchalik ko'p emas edi, hozir tovar yana ham ko'payibdi. Mayli, barakasini bersin, barakasini bersin. Endi mani o'zimni razmerimni bitta yaxshisidan topib berasiz. Ha, tadbiringizga o'zim kiyib boraman. Bo'ldi. Xo'pmi? Siz uchun mana shunaqa chiroyli libosimiz, ertaga tadbirda kiyib keling. Ho'p, albatta, ertaga tadbiringizda kiyib kelaman. Mehmonlarni birga kutib, ashulalar aytib, hey odamlar, dugonalar, jonlarim, azizlarim, ertaga sizlar ham tadbirga kelinglar, bir mazza qilib o'yin kulgi qilamiz. Kelinglar.